Yo'l transport hodisalari sodir etayotgan haydovchilarning aksariyati o'qimasdan haydovchilik guvohnomasi olgan fuqarolar ekanligi achinarli albatta. Yaqinda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizligi bosh boshqarmasi Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan Kattaqo'rg'on tumanida joylashgan avtomaktablarning birida mas'ul lavozimda ishlovchi shaxs fuqarolarning ishonchiga kirib, o'quv mashg'ulotlari va imtihonlarda qatnashmasa-da qisqa muddat ichida haydovchilik guvohnomasini berishi va moddiy manfaat orttirib kelayotganligi haqida tezkor ma'lumot olingan. Ushbu ma'lumotning haqqoniyligi tekshirilganda, u haqiqatan ham ikki kishiga, ya'ni 39 yoshli Narpay tumani Guliston mahallasi fuqarosiga hamda 47 yoshli Kattaqo'rg'on tumani Uzunbo'z qishlog'ida yashovchi fuqaroga avtomaktabda o'qimagan bo'lsa-da, moddiy manfaat evaziga o'qiganligi haqidagi hujjatlarni tayyorlab haydovchilik guvohnomalari olib berishini va evaziga 3 million so'm pul talab qilganligi to'g'risida so'zlari ovoz yozish moslamasiga yozib olingan. Fuqarolardan biri ariza bilan murojaat qilgan va avtomaktab rahbar xodimiga nisbatan chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan 2022 yil 23 may kuni Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizligi bosh boshqarmasi, Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tadbirda avtomaktab mas'ul xodimi fuqarodan 3 million so'm pullarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Endi o'ylab ko'ring. O'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan holatlar ko'payib bormoqda. Nimaning evaziga? Mana shu kabi korrupsion holatlarning hisobiga. Avariyalar oqibatida qancha bolalar yetim qolmoqda? Qanchadan qancha insonlar bu hayotdan bevaqt ko'z yummoqda? Ne taqdirlar uvol bo'lmoqda? O'z-o'zimizni asraydigan vaqt kelmadimikin?